Niderlandiyalik psixolog Vanderhoven Qur'on o'qish va Alloh so'zini takrorlash bemor va sog'lom insonlarga qanday ta'sir qilishini kashf etganini e'lon qildi. Professor 3 yilda bir qancha bemor ustida tadqiqotlar olib borib, hayratlanarli xulosalarga erishdi. Bemorlarning ba'zilari musulmon emasligini, ayrimlari musulmon bo'lsa-da arab tilini bilmasligini ta'kidlagan Hovan kasallarga Alloh so'zini o'rgatganini aytadi. Natija esa nihoyatda mukammal bo'lganini, ayniqsa ruhiy ziqlik va qon bosimi ko'tarilishi, ya'ni xafaqon bilan og'irganlarda yaxshi natijaga erishgani ma'lum bo'ldi. Bemor to'shagida dard tortayotgan insonning Alloh deya ingraganiga ko'pchiligimiz guvoh bo'lganimiz. Biror musibatga yo'liqqan insonning Allohim deya xitob qilganini eshitmaganlar bo'lmasa kerak. Tutadigan shoh qolmasa, boshi bir ko'chaga kirsa, qo'l uzatadigan insoni qolmasa, banda Alloh deya tinchlanadi. Alloh so'zi hayotimizning asosiga aylanib ketganidan har qanday holatda Alloh deymiz. To'g'ri yo'lni topish, yaxshilikka erishish uchun yo Alloh deymiz. Shaytondan qochib, Allohdan panoh istaganda a'uzu billah deymiz. Har ishni bismillah deya uning nomi bilan boshlaymiz. Ne'matga munosib ko'rsa shukr qilamiz. Berganida ham, olganida ham alhamdulillah deymiz. Hayratlanganimizda mashaalloh deymiz. Pushaymon bo'lganimizda astag'firulloh deymiz. Sevinganimizda Allohu akbar deymiz. Xafa bo'lganimizda inna lillah deymiz. Yuragimiz siqilganida subhanalloh deymiz. G'alaba qilganimizda nasrum minalloh deymiz. Rizq topganimizda arrizqu lillah deymiz. Orzu qilganimizda inshaalloh deymiz. Bir ishni bajarganimizda biiznillah deymiz. Mashaqqat oldida la havla va la quvvata illa billah deymiz. Va'da berganimizda vallohi billah deymiz. Bu qadar eslatmalar nuri qalbni yoritganida ey valloh demaslik mumkinmi? Kitob bozorida g'am qayg'usiz yashash san'ati degan eslatma ostida bir qancha risolalar bor. Bu kabi kitoblarning nomiga ko'zi tushganlar g'am qayg'usiz yashash mumkinligini o'ylaydilar. O'quvchilik, talabalik yillarimda hatto psixologiyaga qiziqishim sababli yaqin yaqinlargacha men ham bunday kitoblarni o'qidim. Agar shunga o'xshash bir kitob yozganimda g'am qayg'usiz yashash san'ati emas, g'am qayg'ularga tik qarab yashash san'ati deya nomlagan bir tadqiqot qilardim. Dardsiz inson inson emas. Dardsiz eshak ishqsiz kesak degan yoshi ulug'larimizni tavof qilish kerak. Dunyo qayg'usiz yashaydigan joy emas. Hayot qayg'ularga tik qarash, irodali bo'lishdir. Faqat sarxushlargina qayg'usiz bo'ladilar. Ichkilik ichib mast bo'lgan sarxushni qanday bilish mumkinligi salaflardan so'ralganida, agar qayg'usi tarqab, pinhon sirlarini oshkor qilsa, u sarxushdir deya javob qilishgan ekan. Demak, hech qanday g'ami bo'lmagan, dardsiz ko'ringan, baxtiyorlikdan nari tortayotgan inson to'g'ri tuzuk inson emas. Har doim tashvishlarni o'ylash, mudom muammolardan gapirish ba'zi insonlarning kasalligiga aylangandek. Qachon uchratib qolsangiz, muammolardan gap ochishadi. Arzimagan narsalarni muammo qilishadi. Ey, men nimalarni ko'rmadim deya gap boshlasa, o'ylaysizki, bu bechora dard ichida tug'ilganmi deb. Undaylarga uchraganingizda bir og'iz gapiring. Alloh bor. Alloh buyuk. Sevgilingiz sizni ko'rib turibdi. Bir necha yildan beri Mavlono Jaloliddin Rumiy va Shams Tabriziy haqida o'qiyapman. O'qish jarayonida ularni juda kech taniganimdan o'kindim. Shams shaharlarda kezib yurganida boshidan o'tkazgan bir voqeani gapirib beradi. Urfada bir odamni uchratdim. Qattiq qamchilangan edi. Qancha qamchilansa-da ovozi chiqmasdi. Ortidan bordim va nega kaltaklanganini so'radim. Og'riqdan ko'zlar qizargan odam menga tikildi. Bir ayolga oshiq bo'lgan edim. Shuning uchun
bu ahvolga tushdim dedi. Shuncha og'riqdan keyin ham nega ovozing chiqmadi deya so'radim. U menga shunday javob qildiki, o'sha lahzada dard, ishq, sabr kabilarni tanitadigan nimaiki bilsam, bari xayolimdan uchdi ketdi. Sevgilim menga qarab turgan edi dedi u. Shunda unga buyuk Alloh seni ko'rib turganini bilsang edi deganimda hayqirib yerga yiqildi. Yaratgan har qanday holatda kuzatib turganini his qilib yashash kerakligini mana shunday ibrat bilan anglatadi Shams Tabrizi. Tushkunlikka tushganda, hayot ma'nosiz tuyulganda, alamlar bitmas tuganmasdek ko'ringanda, yuqoridagi hikmatli hikoyatni eslash kifoya. Bunday holatlarda Qur'oni Karimni tafakkur bilan o'qish insonga malham bo'ladi. Unutmang, sevgilingiz sizni ko'rib turibdi. Iymon va huzun kitobidan olindi.